Нагоге, короче, Өзбекстаннан чыкты. Велосипедден Меккеге барам дейді. Mana Temirlandın Krasniy Mostqa qarab ketayotgan yo'lda mana. Ha, bir atam mana. Aka qayerga ketyapsiz? Makkaga ketyapsiz. O'zbekistondan chiqdingiz granitsadan. Mana endi Turkistonga qarab ketyapsiz bu yoqda. Dalish qayerga? Makka Madinaga men boraman. Yo, Turkistondan qayerdan o'tib ketmoqchisiz? Aqto'bedan. Orski tamojaga tushib ketasizmi? Ha, mayli. Turib qaram degan deyman. Ha? O'zbekiston qayerdan? O'zbekiston qayerdan? Qo'qondan. Bag'doddan? Qo'qondan. Qo'qondan? Ha, mayli. Mana velikda mana pishqim ketyapti mana Makka Madinaga. Yaxshi. Ana. Otta, sağ bolin, yaxshi yetib oling. Yo'lingiz bo'lsin, niyatingiz qabul bo'lsin. Davay, bratan, udach. Ketdim Mekkaga, velikdan.